yaktın bu mesajı alpler müdür? Eğer sen bu mesajı alpler Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teleloyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 9 aprel 2019 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda seshanba kuni boshlandi. Hozir Toshkent vaqti bilan ertalab soat 10 dan 10 daqiqa o'tayotgan shu muborak damlarda biz yana sizning huzuringizga chiqdik.
Men uzak devirler karakçı buldum. Şu yolda toplandı akıl ve yürek. Uzumdan yutkanını beni uzun bildim. Sen nige karakçı bulmağın gerek? Men yapık korganda yaşadım korkup. Nacab divarıge tırmaştım uzak. Sen nige dünyaya karaysan hürküp. Nige sen buluşun gerektir korkak. Kasam hor dünyada kün kurmak için etmegen yalvanım kalmadı birer. Sen ki hilekarlık kılasan niçün senge utrik eğitişini mi geder kal? Düş gelgen kimseye kıldım kuşamet. Ayağın yeledim müşük dey hatta. Yegildi bir zaman tik bulgen kamet. Bu halini senge hiç görmezmen rava. Şimdi sen babalar şevketine bak. Aktördik sahtekar şaplarına tolma. Men hayat bunu da buldum oyunca. Baksız yaşam bittim. Sen baksız bulma. Baksız yaşam bittim. Sen baksız bulma dedi büyük Uzbek şairi Abdulla Aripov. Demek dasturumuz devam etadi. Aziz dostlar, biz hozirgina bir dasturimizni efirga uzatdik va u yerda Karmana tumanida sodir bo'lgan voqea va hodisalarni hikoya qilarkanmiz. Buxoro viloyat hokimi O'ktam Barnoyevga murojaat qilib xato qilinmiz. Bu Karmana hozir Navoiy viloyatiga taalluqli ekan. Demak, biz Navoiy viloyati hokimiga murojaat qilamiz. O'ktam Barnoyevdan yana bir bor uzr so'raymiz. Karmanadagi mana shu masalaga oid bu rayon hokimi, demak qurib bitkazilgan uy atrofidagi mashmashalarni adolat bilan hal qilib odamlarni rozi qiladilar deb umid qilamiz. To'xtagul Turdiyeva hozirgina bizga yana rahmat, hozirgina ko'rdim videoni. Navoiy viloyatiga qaraydi Karmana tumani. Afsuski bu birinchi chiqishimiz emas. Tuman hokimiga muammolarimizni hal qilib berishganda sayyor qabuliga bormas edik. Hokimiyatni o'zida nohaqlik bo'layapti. Bir o'rtog'im yolg'iz ona, qiyin sharoitda ijarada yashaydi. 2 yil yugurib yelib uy ololmadi. Tuman viloyat xotin-qizlar raislari yordam bermadi. Oxir qimmat uydan olishga majbur bo'ldi. Ammo endi uni to'lashga qiynalyapti. Rajabova Zarifa ismli o'sha ayol bilan birgalikda murojaat qildik. Oxiri talab qilib tortishib zo'rg'a shu yilga ro'yxatga qo'yildi. Arzon uy uchun. Chunki qimmat uyni to'lash imkoni bo'lmay qarzga botib ketgandi. Agar tuman va viloyatda shu ayolga ilgariroq yordam berilganda hozir sog'lig'ini yo'qotib qiyin ahvolga tushmagan bo'lardi. Bular talab qilib tortishmasangiz urushib jirkib chiqarib yuborishadi. Huquqini bilmaganlar hukumatdan norozi bo'lib qo'rqishib indamay ketaverishadi. Bizda haqiqat yo'q deb. Mana shu haqiqatni talab qilib tortishib urushmasangiz hech narsaga erisha olmaysiz. Men esa shu haqiqatni talab qilib tortishib emas, balki o'zlari insof bilan yechim topib berishlarini istayman. Ammo qachon o'zgaradi bular? Prezidentimiz yuqoridagilarni ishdan olyapman, ammo quyi rahbarlardan xalq norozi, ular 10 yil oldingi holatda yurishibdi, deyaptilar. Haqiqatan ham xuddi shunday. To'xtagul Turdiyeva demak juda qattiq norozilik bildiradi Karmana tumani hokimligidan. Biz o'ylaymizki, Navoiy viloyati rahbarlari bu masalaga e'tibor qaratishadi. Dunyo o'zbeklari esa bu masalani o'z nazoratiga oladi.
Karmanadagi boshqa masalalar xususida, umuman Karmana hokimligida olib borilayotgan ishlar va ularning xalq orasidagi ta'siri haqida, umuman Karmanadagi mana shu qurib bitkazilgan lekin kamchiligi juda ko'p uylar haqida men karmanaliklardan xat va ma'lumotlar kutib qolaman. Demak, bu mavzuni biz yana davom ettiramiz. Abdurashid Yuldoshev ismli bir muxlisimiz bizga maktub yozgan. Assalomu alaykum, hurmatli Ismat aka. Men sizni ashaddiy muxlisingizman. Ko'rsatuvlaringizni qoldirmay ko'rib boraman. Hammasi xalqning ichida yillar davomida yig'ilib yotgan muammolarni olib chiqib, prezidentimiz olib borayotgan ezgu ishlariga o'z hissangizni qo'shib kelyapsiz. Sizga bir necha kommentariy ham yozdim. Hali javob olganimcha yo'q. Aka, kelgusi ishlaringizda sizga omad tilab, Ohangarondan Abdurashid Yuldoshev. Assalomu alaykum Ismat aka. Ohangaron shahar va tumanimiz hokimlarida kechay kunduz uyqu yo'q. Hurmatli prezidentimiz tashabbuslari bilan mamlakatimizda qurilish ishlari avj ola boshladi. Ohangaron shahar va tumanida eski uylar buzilib, o'rniga qishloqlarda yangi ajoyib kottejlar, shaharlarda chiroyli muhtasham ko'p qavatli uylar qad ko'tarmoqda. Aytganingizdek, ariq, zovur va kanallarimiz ham tozalanib, kanal va yo'laklarga beton qoplamalar yotqizilib, yoritgichlar o'rnatildi. Odamlar qoqilmasdan yuradigan bo'ldi. Kanaldan tiniq suvlar oqa boshladi. Shahar qishloqlarga havas qilishga arziydi. Aytmoqchi bo'lganim, hurmatli hokimlarimiz kunduzni kechaga ulab shahar va tumanimiz uchun, xalqimiz uchun o'z mehnatlarini ayamay kelayotganiga shaxsan men guvohman. Men o'z nomimdan va oila a'zolarim nomidan tuman hokimi O'ktam Tursunovga va shahar hokimi Odiljon Jo'rayevlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Siz respublikada prezident Mirziyoyev siyosatiga mos harakat qilayotgan bir guruh rahbarlarni ro'yxatini e'lon qilganingizdan ruhlanib, men ham Ohangaron shahar va tuman rahbarlari haqida o'z dil so'zlarimni sizga yozishga qaror qildim. Hurmat bilan Ohangarondan Abdurashid Yuldoshev. Demak, mana qanday chiroyli, qanday yaxshi. Qani endi hamma ham mana shunday do'stimiz kabi o'z rayoni rahbarlari haqida mana shunday samimiy so'zlarni bizga ayta olsa edi. Ana unda jamiyatimiz ancha rivojlangan va gullab yashnagan bo'lardi. Lekin hozircha unday emas. Meni tinglab turgan har bir o'quvchi, muxlis o'z rahbarlari, o'z rayoni, shahari va turar joyidagi rahbarlar haqida ana shunday iliq so'zlarni albatta aytolmaydilar. Lekin shunday kunlar keladiki, mening muxlislarim, shunday davr keladiki, Shavkat Mirziyoyevning mamlakatda olib borayotgan siyosati davom etaversa, shunday davr keladi. Odamlar o'z rahbarlaridan minnatdor bo'lib yashashadi va minnatdorchilik tuyg'ularini gazeta, jurnallar orqali, teledasturlar orqali chin yurakdan, birovni majburi tufayli emas, chin yurakdan izhor qiladigan bo'ladilar. Xuddi mana hozir Ohangarondan bizga maktub yo'llagan do'stimizning fikrlari kabi. Lekin Ohangaron rahbarlari haqida Abubakir Xudoyqulovda boshqacha fikrlar bo'lishi mumkin. Yoki siz ham qo'shilasizmi bu taklifga? Holbuki bu do'stimizda ham bizning saytimizga siz olib kelgansiz, siz ijodiy hamkorlik qilgansiz. Agar shu gaplar rost bo'lsa, men ham dunyo o'zbeklari nomidan Toshkent viloyatining Ohangaron shahar va tuman rahbarlariga, hokimlariga mana shu qilayotgan ezgu ishlari uchun chin yurakdan minnatdorchilik bildirib qolaman. Aziz do'stlar, demak, biz hozirgina birinchi dasturimizda dunyo o'zbeklari bosh muharriri va Ismat Husov bilan mana bu yuzma-yuz teledasturi boshlovchisi atrofidagi tribuna, minbar atrofida yig'ilgan 100 minglab, millionlab dunyo o'zbeklari ijtimoiy tarmoqlarda Ismat Husov g'oyalarini, Ismat Husov teledasturlarini yoyish va bizning dunyo o'zbeklarida e'lon qilinayotgan
maqolalarini el orasida targ'ib va tashviq qilish inisiativasini qo'lga olishdi va men bularning hammasiga omad tilayman. Meni ko'rib turgan do'stlarim, siz ham dadil qo'rqmay ijtimoiy tarmoqlarga gruppa tuzing. Ismat Xushov bilan yuzma-yuz yoki Ismat Xushov bilan birgamiz degan nomlar ostida bizning maqsadimiz, biz qancha ko'p bo'lsak, qancha ko'p odamlarning ongu shuurini zabt etsak, demak, mamlakatda Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan siyosat tarafdorlari shu qadar katta g'alabalarga erishib, keng qamrovli otryadlar, saflar, guruhlarni tashkil qilib borishadi. Men odamlarni fikrlashga o'rgatmoqchiman. Men odamlarni o'z haq-huquqini talab qilishga o'rgatmoqchiman. Men odamlarni mamlakatga prezident bo'lib kelgan adolatli rahbarning qadriga yetishga o'rgatmoqchiman. O'tgan davr bilan yangi davrni o'zaro taqqoslagan holda mening erkin fikrlarim meni tinglayotgan o'quvchilarimizning qalbida erkinlik, hur fikrlilik naqadar yaxshi ne'mat ekanligini, jamiyat qachon rivojlanadi, hur fikr, erkin fikr keng avj olsagina odamlar, qatlamlar jamiyat orasida ana shunda keng rivojlanadi. Men o'z chiqishlarim bilan, o'z dasturlarim bilan odamlarni ana shunga o'rgatmoqchiman. Ana shundan saboq bermoqchiman. Shuning uchun agar mening dil so'zlarim, mening har bir dasturim sizning ko'nglingizda cho'kib yotgan savollarga javob berolsa, siz ham bizning saflarimizga qo'shiling. Siz ham bizdek odamlarni ma'rifatga, ularni hur fikrlashga, o'z haq-huquqini talab qilishga kezi kelganda andishani yig'ishtirib qo'yib, Erkin Vohidov yozgan o'sha she'rda kezi kelganda bo'lsin jahling, g'azabing degan gaplarga men e'tibor qiling degan edim. Ana shunday yashash kerak odam. Ana shundagina mulozimlar siz bilan hisoblashadilar. Sizni oyoqosti qilishdan, sizni mensimaslikdan o'zlarini tiyib turishadi. Chunki davlat rahbari o'z nutqlarida odamlar bilan muomala qilish lozimligini, odamlar manfaatini hamisha ustun qo'yish lozimligini davlat va hukumat mulozimlariga qayta va qayta uqtirib kelyapti. Bu tarixda bo'lmagan adolatli ish. Karimov davrida hech qachon xalq bilan hisoblashish mulozimlarga aytilmasdi va xalqning yuragidagi cho'kib yotgan tuyg'ular hech qachon o'z javobini ololmasdi. Adolatsizliklar, nohaqliklar haqida hech qachon ochiq gapirilmasdi. Matbuotda yozilmasdi. Bugun ne baxtki, Mirziyoyev O'zbekistonni tamomila yangilayapti. Tamomila yangi bir jamiyatni tuzish yo'lida tinim bilmay mehnat qilyapti. Shuning uchun ham biz unga kamarbasta bo'lishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Biz dunyo o'zbeklari o'zimizning birinchi plandagi vazifalarimizni bajardik. Biz endi yangi ikkinchi front ochishimiz kerak. Ikkinchi pog'onaga ko'tarildik. Bu pog'onada qilinajak ishlar nimalardan iborat ekanligini men mana bu guruhlar tuzib bo'linganidan keyin yana bir programniy rech bilan, ya'ni umumiy bir dunyo o'zbeklariga murojaat bilan chiqib, ana o'shanda hamma maqsad va vazifalarimni bayon qilaman. Ana shu yodingizda tursin. Hozirgacha guruhlarni, ijodiy guruhlarni, har bir meni ko'rib turgan muxlisim o'zi guruh tuzib, o'zi rahbarlik qilish kerak. Uning vazifasi mana shu dasturim tugar-tugamas o'z sahifasida e'lon qilish, dunyo o'zbeklaridagi istagan maqolani olib o'z sahifasiga qo'yish va meni YouTube'dagi telekanalimda har kuni olib borayotgan 4-5 marotabalik teledasturlarimni uzluksiz ravishda
o'z sahifasi orqali xalqqa ulashish. Ana shu narsa bizga juda muhim. Nima qilish kerakligini keyin men sizga aytib boraman. Step by step, pog'onama pog'ona biz o'z oldimizga qo'ygan maqsadlarga albatta erishajakmiz. Endi aziz do'stlar, YouTube'dagi Ismat Xushovning telekanaliga murojaat qilamiz. Bu yerda ahvol qanday? Bu yerda hozir qancha odam paydo bo'ldi? Mana kecha bugun 2 kun ichida 6876, demak 100ga yaqin, 100dan ziyod kishi 2 kunda obuna bo'ldi. Bu yetarli emas deb aytayapman sizga. Bu demak 6876, yana 124 kishi a'zo bo'lsa, biz 7000-chi marraga chiqamiz. Keyin yana 3000 kishi kerak bo'ladi. Shu uchun meni eshitib turganlar, meni hozirgi dasturim tugar-tugamas obuna bo'lish masalasini o'ylab ko'rish kerak bo'ladi. Demak, hamma narsa joyida, hamma narsa yaxshi. Biz bir tanu bir jon bo'lib, bir g'oya, bir siyosat, bir rahbar atrofida birlashsak, O'zbekistonimiz gullab yashnaydi. Bu rahbar, bu siyosat Shavkat Mirziyoyev mamlakatda olib borayotgan siyosat, Shavkat Mirziyoyev ismli rahbar o'zbek xalqi baxtiga unga yaratgan egam tomonidan taqdim etildi. Bugun Shavkat Mirziyoyev bizga yangilangan O'zbekistonni qurish bo'yicha katta faoliyat olib boryapti. Biz ana shu faoliyatda davlat rahbarining yonida bir safda turib kamarbasta bo'lishimiz kerak. Bu juda muhim. Shuning uchun ham men o'zimning barcha tarafdorlarimni jangovor kayfiyat bilan, jangovor ruhda mamlakatimiz obodligi uchun, mamlakatimizda amalga oshayotgan islohotlarning dadil rivojlanib boraverishi uchun bir safga tizilib, ijtimoiy tarmoqlarda odamlarni ko'proq ongini egallash, ularni hammasini mana shu porloq va istiqbolga eltadigan yo'l bo'ylab dadil bir tanu bir jon bo'lib harakat qilishga, boshqa odamlarga mamlakatda sodir bo'layotgan inqilobiy o'zgarishlarni tushuntirish, prezident siyosatiga shantaj va sabotaj qilgan odamlarning olib borgan qabih ishlarini anglatish va bundan keyin hech qachon jamiyatda mana shunaqangi holatlar bo'lmasligi uchun ham mening atrofimdagi do'stlarim hushyor, zukko va sinchkov bo'lib jamiyatga boqib turmog'i kerak. Yaxshilikni qo'llab-quvvatlab yomonlikka hujum qilishga, prezident siyosatiga dog' tushirayotganlarni yaqasidan olishga mening muxlislarim, mening o'quvchilarim hamisha tayyor turishlari kerak. Hech kim hech qachon tuhmat qilib davlat rahbariga uning siyosatini shantaj qilishga bundan keyin botina olmasligi kerak. Mening maqsad vazifalarim mana shu yo'nalishdan kelib chiqadi. Ularni hali men sizga yana alohida tushuntiraman. Demak, Shahnozaga alohida nima bering? Rustamjon, ikkita guruh taxlab qo'ydim Ismat aka. Odam ayting dedi, bittasi Mechtat Tvaya, ikkinchisi Isomiddinovani toping, Marg'ilonlik singlimizni va yana uchinchisi Biryukovalarni toping, yozing, ular sizga javob qilishadi va yana Sabohat degan boshqa singlimiz bor va yana juda ko'p muxlisalarimizni hammasini Rustamjon, Abrorjon, Murodjon jalb qilinglar. Hech kim chetda tomoshabin bo'lib turmaslik kerak. Ijtimoiy hayotda aktiv, faol ishtirok etsangizgina jamiyat rivojlanadi. Mening dasturim atrofida jam bo'lgan muxlis va muxlisalarim sekin-asta o'zlarining izohlari, o'zlarining fikrlari bilan qay darajada quvvai hofizalari borligini ham oshkor qilib, 6 oy 1 yil ichida mening atrofimda O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotida bemalol faol ishtirok etishi mumkin bo'lgan ajoyib bir nimalar shakllanadi.
bo'lajak mutaxassislar, bo'lajak mulozimlar, bo'lajak tajribali o'z vazifasini sidqidildan bajaruvchi xalq va davlat manfaatini hamisha o'z manfaatidan ustun qo'yuvchi o'z yurtiga fidoyi vatanparvar otash qalb ko'ngillar paydo bo'ladi. Mana shu dastur, mana shu chiqishlarim ana shunday ilg'or yoshlar atriyadini jamiyatga taqdim etishga katta bir zamin yaratadi, asos yaratadi, asos soladi. Bugungi gap so'zlarimiz mana shular dohil boshqa o'qiladigan juda ko'p gap so'zlar, juda ko'p xatlar bor. Biz nimalarni ko'paytirib hozir mana meni qanday ko'ryapsizlar aytganda? Kameralar yaxshimi? Mikrofonlar yaxshimi? E'tibor qildinglarmi yo'qmi? Biz yangi kamera o'rnatdik. E'tibor qildingizmi yo'qmi? Biz yonimda nimalar paydo bo'ldi? Mikrofonlar osib qo'yildi. Yangi mikrofonlar zakaz qildik. Yangi kameralar o'rnatdi o'g'lim. Lekin siz menga yozmayapsiz. Ko'rinishlar, sifatlar o'zgardimi yo o'zgarmadimi? Yo faqat meni kiyinishlarim o'zgardimi? Turkiya orqali O'zbekistonga borib kelganimdan keyin xarid qilgan yangi kostyum-shum va ko'ylak galishtiklarim o'zgardimi yoki atrofdagi bo'layotgan mana bu svetlarning rangi dohil kameralar ham yangilandi. Nima uchun bu haqda fikr bildirmayapsiz, aziz do'stlarim? Demak, bugungi dasturimizni mana shunday ajoyib bir kayfiyat bilan yakunlarkanmiz. Yana bir marta O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyev siyosatiga mos harakat qadam tashlayotgan, harakat qilayotgan bir guruh mulozimlar ro'yxati bilan bugungi dasturimizni yakunlaymiz. O'zbekistonda Nuroniy jamg'armasiga rahbarlik qilayotgan Shuhrat Jalilov va uning birinchi o'rinbosari Sharof Ubaydullayevlar nomini men birinchilardan bo'lib aytishni istardim. Safar Ostonov, O'zbekiston ovozi gazetasi bosh muharriri, Abdusaid Kuchimov, O'zbekiston axborot agentligi bosh direktori, Qalandar Abdurahmonov, Plixanov nomidagi Moskva iqtisodiyot akademiyasining Toshkent filiali rektori, akademik Sodiq Safoyev, O'zbekiston Senati raisining birinchi o'rinbosari, Abdusalom Azizov, Davlat xavfsizlik xizmati raisi, Komil Allamjonov, O'zbekiston matbuot va axborot agentligi bosh direktori, prezident administratsiyasi rahbari o'rinbosari, Ochilboy Ramatov, bosh vazirning birinchi o'rinbosari, Zoir Mirzayev, Jizzax viloyatidagi Sharof Rashidov tumani hokimi, Po'lat Bobojonov, O'zbekiston ichki ishlar vaziri, Asror Hojiyev, Shayxontovur tumanidagi ichki ishlar bo'limi pasport stoli boshlig'i, kapitan Ural Boboqulov, Surxondaryo viloyatining Sherobod tumani hokimi, Shuhrat Abdurahmonov, Andijon viloyati hokimi, Tanzila Norboyeva, bosh vazir o'rinbosari, Xotin-qizlar qo'mitasi raisi, Zafar Ruziyev, Qashqadaryo viloyati hokimi, Xurram Jurayev, Qashqadaryo viloyat hokimining birinchi o'rinbosari, Nizomiddinov Zaylobiddin, prezident administratsiyasi rahbari, Erkinjon Turdimov, Samarqand viloyati hokimi, Firuz Abilov, Samarqand viloyatining Oqdaryo tumani hokimi, Otabek Murodov, O'zbekiston bosh prokurori, Said Abdulaziz Yusupov, O'zbekistonda ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi direktori, Oq va Qora teledastur boshlovchisi, Sherzod Qudratxo'jayev, Toshkent davlat jurnalistika universiteti rektori, siyosatshunoslik fanlari doktori, professor Sirojiddin Sayidov, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining raisi, O'zbekiston xalq shoiri, Bahodir Umurzoqov, Bandlik va mehnat munosabatlari vazirining o'rinbosari, Karimov davrida O'zbekiston sotsial ta'minot vaziri bo'lib ishlagan va adolatsiz ravishda xorlik va
yo'qlikka giriftor etilgan Mirziyoyev davriga kelib yana adolat tiklanib, Bahodir Umrzoqov bandlik va mehnat munosabatlari vaziri o'rinbosari etib tayinlandi. Qudratullo Rafiqov va Shuhrat Tuxvatovich Nusratovlar O'zbekiston profsoyuz tashkiloti rahbarlari sifatida O'zbekiston prezidenti mamlakatda olib borayotgan siyosatga kamarbasta bo'lishyapti. Bahodir Begalov O'zbekiston Davlat statistika qo'mitasi raisi va yana boshqa yangi nomlarni biz bugun O'zbekistonda mamlakat rahbari bilan birga bir safta turib o'z faoliyati bilan, o'z hayoti bilan kechayu kunduz tinim bilmay prezidentga kamarbasta bo'lib odamlar qalbida yangi O'zbekistonga nisbatan mehr va muhabbat uyg'otishda, ularning qalbida prezident olib borayotgan siyosatning davomiyligini, abadiyligini uqtirib, qalbida umid uchqunlarini uyg'otib, jamiyatni yangilayotgan bir guruh mulozimlar bor O'zbekistonda. Ana shularni ro'yxatini ham biz endi sekin-asta aytib borishimiz kerak. Chunki shu paytgacha tanqid qilib keldik, dabdalasini chiqarib, bularni yaqasidan oldik, lekin Toshkentga borib ko'rsak, prezident atrofida bir guruh prezident administratsiyasi umuman oliy rahbariyatda mana shu biz aytganday prezidentga sadoqatli bir pliyada, bir guruh paydo bo'libdi. Biz ularni ko'rib, bilib, suhbatlashib, ishonch hosil qildik va uzoqdan turib hamma narsani yomonlash, prezident yaxshi-yu, uni atrofi hammasi o'g'ri muttaham deyish bu juda noto'g'ri ekanligini anglab yetdik va biz bugun albatta o'z fikrlarimizni o'zgartirgan holda O'zbekistonda prezident atrofida, prezident mahkamasida bugun yangicha fikrlaydigan olijanob insonlar, kristalli toza odamlar yig'ilayotganini bugun ko'rdik, bildik va shu haqda o'z fikrlarimizni aytishimiz kerak. Lekin ayni paytda O'zbekiston oliy rahbariyati dohil quyi pog'onalarda, oliy rahbariyatdan tashqari boshqa pog'onalarda hali o'z o'rniga nomunosib mulozimlar O'zbekiston hukumatida, bosh vazir o'rinbosarlari orasida, ministrlar orasida, hokimlar orasida, davlat korporatsiya va qo'mita rahbarlari orasida hali juda ko'p ekanligi va ular ham sekin-asta yo o'zgaradi yo o'z vazifasidan ozod qilinadi. Bu haqda Dunyo O'zbeklarida shaxsan Ismat Xushovning portfelida juda ko'p tanqidiy materiallar bor. Ular sekin-asta e'lon qilinadi. Biz yaqin kunlarda Xalq demokratik partiyasi raisi haqida 4-chi maqoladan keyingi 5-chi maqolani e'lon qilamiz. Bu odam haqida Davlat xavfsizlik xizmati idorasi va Bosh prokuraturada ochilgan jinoiy ish davom etayotgan bir paytda bizning 5-chi feletonimizdagi materiallar bu ishni ancha salmoqli ekanligidan dalolat beradi. Aziz do'stlar, demak bizning bugungi dasturimiz mana shu o'rinda tugaydi. Hozir Kanadaning Toronto shahrida tungi soat 1 dan 35 daqiqa o'tdi. Demak, O'zbekistonimizda soat 10 dan 35 daqiqa o'tdi. Kunimizni ertalabki 10 dan. Lekin bizda Amerika Qo'shma Shtatlarida va Kanada davlatida soat 1 dan 35 daqiqa o'tdi. Atrofda sukunat, tun, oqshom cho'kkan Kanada uzra hamma orom olib uxlay boshladi. Men esa siz bilan didorlashib, o'z ko'nglimda paydo bo'layotgan his tuyg'ularimni baham ko'rgim keldi. Nima uchun mening ruhim tetik? Nima uchun men o'z o'quvchilarimni har doim eslab ularning huzuriga chiqib turaman? Aytadigan gaplarim hech ham tugamaydi. Nima uchun vaqtim bo'ldimi efirga chiqaman? Nima uchun boshqa odamlar efirga 1-2 chiqib yo'q bo'lib ketdi? Chunki ularni aytadigan gapi tugul, hech narsasi yo'q. Bizning gaplarimiz tugamaydi.
Bizni muxlislarimiz qancha ko'p chiqsak, shuncha ko'p chiqing dedi. Ishonmasangiz, men mana shu dasturni hozir tugatib, efirga qo'yaman, e'lon qilaman YouTube telekanaliga. Siz ham hozir asabiylashmay yotib uxlang. Tong payti qarang, qancha odam tomosha qildi mening mana shu dasturimni va qancha odam izoh yozibdi. Ana shundan keyin bilasiz, mening har bir so'zim, har bir chiqishim 100 minglab, ehtimol millionlab muxlislarni nima uchun maftun qilishini sabablarini o'rganing. Savollarga javob toping. Befarq qolmang, yoki meni yaxshi ko'ring, yoki mendan nafratlaning. Befarq qolmang, loqayt bo'lmang. Ana shunda jamiyat rivojlanadi, ana shunda O'zbekistonni hur fikrli ertangi kuniga sinchkov va umidli nigohlar bilan qaraydigan quvvai hofizasi keng, aqlli, bilimli odamlar sekin asta egallay boshlaydi. O'zbekiston buyuk mamlakat, O'zbekiston xalqi buyuk xalq. Bugun bu mamlakat va bu xalqni buyuk bir kelajak sari olib borayotgan buyuk prezident bizga Alloh taolo tomonidan nasib etdi. Biz uni qadriga yetishimiz va odamlarga, mamlakatga bugun kim rahbarlik qilayotganini fakt va misollar, ma'lumot va axborotlar yordamida tushuntirishimiz, odamlarni kelajakka umid bilan qaratishimiz kerak. Karimov davridagidek yolg'on va bo'xtonlarga qurilgan saltanat timsoli qilib emas. Yo'q, mamlakatda rostdan ham amalga oshayotgan ajoyib o'zgarishlarni sharhlab, tushuntirib, ko'rsatib, dunyo bugun bizga O'zbekistonga ishonch bilan qarayotganligini faktlar, ma'lumotlar, dalillar bilan tushuntirib bera olishimiz kerak. Xalqimiz agar shuni tushunsa, mehr qo'ysa prezidentga, bu xalq juda katta bunyodkorlik ishlariga qodir, buyuk xalq. Faqat bu xalqni 27 yil aldab keldik. Bu xalqni 27 yil tuyg'ularini oyoq osti qilib keldik. Bu xalqni 27 yil qizlarini, xotinlarini fohishalikka, erkaklarini, yigitlarini qullikka giriftor qildik. Shavkat Mirziyoyev bugun mana shu adolatsizliklarni tiklashni o'z oldiga maqsad qilib qo'ydi va biz 2,5 yil, 3 yil ichida ko'rdik. Mamlakatda misli ko'rilmagan darajada o'zgarishlar sodir bo'lyapti. Eng muhimi odamlarning ruhida, kayfiyatida o'zgarish, odamlarning ruhi ko'tarilgan. Odamlar ishondi davlat rahbariga. Chunki hech qachon davlat rahbari tomonidan aytilmagan gaplar aytildi. Poraxo'rliklar, adolatsizliklar, yuzsizliklar haqida davlat rahbarining og'zidan chiqqan bu gaplar butun o'zbek xalqini bugun davlat rahbari atrofida bir tanu bir jon qilib oyoqqa turg'izdi. Mehrga zor edi bu xalq, mehr ko'rdi. Holbuki qadimda shoirlar yozgan: mehr ko'p ko'rguzdim, ammo mehribonu topmadim. Jon basi qildim fido, oromi joni topmadim, deb azallar to'qigan Boburlar. Lekin bizda bugun mamlakatda Shavkat Mirziyoyev o'zbek xalqini haqiqiy rahbari ekanligini ko'rsata oldi va xalq bu rahbarga ishondi. Mamlakatga borsangiz, odamlarning ruhiyati, kayfiyatini ko'rib, o'zingiz ham bunga ishonch qilasiz, ishonch hosil qilasiz. Maktab, mamlakatga borsangiz, sodir bo'layotgan bunyodkorlik, qurilish ishlari, katta qurilishlar frontiga o'xshaydi O'zbekiston. Toshkent shahri, viloyatlarda bo'layotgan qurilishlarning ko'lami, miqyosi hech qachon 27 yilda bo'lmagan bir ko'rinishga ega. 27 yilda bo'lmagan qurilishlar bugun O'zbekistonda qurilishlar maydoniga aylangan O'zbekiston. Toshkentni siz bugun umuman taniyolmay qolasiz. Nafaqat Toshkentni, Qoraqalpog'iston Respublikasi,
27 yil hech kim e'tibor qilmagan, hech qanaqangi mehr bildirmagan chekka bir respublika bugun gullab yashnayapti. Boshqa viloyatlarda ham juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Biz ana shular haqida odamlarga gapirib berishimiz, ularning ruhini yana ko'tarib, mamlakatda bo'layotgan ijobiy o'zgarishlarga ishontira olishimiz va shu o'zgarishlarni mamlakat rahbari bilan birga butun xalq oyoqqa turib bajarishi lozimligini anglata olishimiz kerak. Qiladigan ishlarimiz juda ko'p do'stlarim. Biz baxtiyor bo'lganmiz, xo'p, bizni zafar quchajak, tepamizdan charx aylanib qaldirg'ochlar uchajak. Omon bo'ling aziz do'stlarim.